Assalomu alaykum, hurmatli o'rganuvchilar. Navbatdagi Scratch bo'yicha video darsimizda biz endi 5-sinf darsligidan 5-sinf darajasidan sal yuqoriroqqa chiqamiz. Sizda balki shunday xato fikr paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu Scratchda faqat bolalar uchun oddiy o'yinlar yaratish mumkin deb. Turbo Pascal dasturlashtirilimizda yoki Delphi'da yoki mana kelajakda Python dasturlashtirilimizda biz o'zgaruvchilar bilan ishlaymiz. Shu o'zgaruvchilardan ham foydalanib, biz standart o'sha Turbo Pascalda yaratadigan dasturlarimizdan birini tarmoqlanuvchi dasturni bir yaratib ko'ramiz. Buning uchun biz ixtiyoriy 3 ta tomonni dasturimizga kiritamiz va shu 3 ta tomondan uchburchak yasab bo'ladimi yoki yo'qmi shuni aniqlab javobini chiqarib beruvchi dastur tuzishni ko'rib chiqamiz. Demak, buning uchun bizga o'zgaruvchilar kerak bo'ladi. Xo'p, kelishganimizdek English variantga o'tkazib ishlaymiz. Ingliz tilini o'rganish uchun o'zimiz ham, o'quvchilarimizga ham. Xo'p, personajimiz shu mushukcha qolaversin. Xohlasangiz, mayli keling, har xillik bo'lishi uchun boshqacha, boshqa personajlardan ham foydalanaylik. Mana Abby bizdan so'rasin. Abby bilan muloqot qilaylik. Abby'ni qayerda ekanligini ham hozir belgilab beramiz. Xo'sh, qayerga borsin Abby? Sahna shekilli, doska mana. Aynan shu doska bizga kerak maktabda. Xo'p, endi bu asosiysi bu emas. Asosiy ishimiz mana bu yerda biz boshladik. Demak, e'tibor qiling, variables, ya'ni o'zgaruvchilar sohasiga o'tamiz va bizga 3 ta o'zgaruvchi kerak. A, B, C. Make variable, ya'ni o'zgaruvchi yaratishni tanlaymiz. Birinchi o'zgaruvchimizni A deb nomlaymiz. Nom berish ixtiyoriy. Birinchi tomon, ikkinchi tomon deb nomlashingiz ham mumkin yoki ixtiyor har kimning o'zida. Biz oddiy bo'lishi uchun A deb nomladik. Mana bu yerda A o'zgaruvchi hosil bo'ldi. E'tibor qiling. Va sahnamizda ham mana A va uning qiymati ko'rsatildi. Xuddi shunday yo'l bilan make ikkinchi o'zgaruvchimiz, yana make uchinchi o'zgaruvchimiz. A, B, C uchta o'zgaruvchini mana kiritib oldik. Mana bu yerda ham shunday uchta o'zgaruvchimizni kiritib oldik. Endi bu o'zgaruvchilarga qiymat so'rash kerak. Mana shu AB bizdan qiymat so'raydi. AB biz bilan muloqot qiladi. Demak, AB bu yerda tanlanganiga e'tibor qilamiz hamda uning so'rashini tashkillashtiramiz. Xo'p, demak, mana shu yashil bayroqcha bosilganda Evansdan shu hodisani olib qo'yamiz va endi so'rash bizdan nimandir so'rashi va javobni kutishi kerak. Buning uchun sensing ga kelamiz va bu yerda mana shu ma'qul usul what's your name so'ralyapti. Biz endi shu what's your name emas, boshqa narsani so'raymiz, ya'ni A uchun qiymat kiriting. Mana A uchun qiymat kiriting deb so'raydi va shu kiritishimizni kutib turadi. Endi bu qiymatni bizdan qabul qilib olishi uchun variablesda ushbu set blokini chiqarib qo'yamiz, joylashtiramiz va set blokini moya переменная degan joyini ro'yxatni ochamiz. Bu yerda biz yaratgan o'zgaruvchilar ko'rinib turadi. Demak, birinchi A ning qiymatini kiriting deganimiz uchun A deymiz. Endi A ga set A to, mana bu joyda hozir 0 turibdi. Shu yerga bizdan olgan javobini kiritishini buyurishimiz uchun yana sensing ga kelamiz va bu yerdan javob, ya'ni answer ni mana chap tugmani bosib turib, mana bu yerga chiqarib qo'yamiz. Ya'ni endi mantiqini tushuntirib beradigan bo'lsak, mana bayroqchani bosganimizda A uchun qiymat kiriting deb so'raydi va kutib turadi. O'sha biz kiritgan narsamiz answer, ya'ni javobni bildiradi. Keyingi qadamimizda set A to answer, ya'ni A ga answer bu yerda kiritilgan qiymatni ber degan buyruqni beryapmiz. Endi B va C uchun ham xuddi shunday qaytadan bloklarni terib chiqishimiz mumkin yoki osonroq yo'limiz bor. Mana shu ask degan joyda o'ng tugmani bosamiz, ya'ni ikkinchi blokimiz ustida o'ng tugmani bosamiz, duplicate, ya'ni nusxasini olamizda mana bundan keyin qo'yamiz. Yana bir marta duplicate qilamizda mana bundan keyin qo'yamiz. Endi faqat bizga savollarni to'g'irlash qoldi, ya'ni A emas B, bu yerda ham A emas C uchun.
Hamda endi setda B va C. Mana har safar savol beradi va shu javobni A ga, B ga va C ga beradi. Shunday yo'l bilan biz demak 3 ta o'zgaruvchini aniqlab oldik. Endi shu 3 ta biz kiritgan uzunlikdagi kesmalardan uchburchak yasash mumkinmi yoki yo'qmi? Shu narsani aniqlash uchun nima qilish kerak? Buni biz avval matematik modelimizni aniqlab olishimiz kerak. Ya'ni qanday qilib buni aniqlaymiz? Buning uchun biz shu uchburchak haqidagi ushbu qoidani bilishimiz kerak. Ya'ni har qanday uchburchakning ixtiyoriy ikkita tomoni yig'indisi uchinchi tomondan har doim katta bo'lishi kerak. Ya'ni biz kiritgan 3 ta sonli qiymat shu shartni talabiga javob bersa, ya'ni xohlagan ikkitasini qo'shganda uchinchisidan katta bo'lishi kerak. Bu yerda endi 3 ta shartni tekshiramiz. Ya'ni A plus B katta C dan bo'lsa va A plus C katta B dan bo'lsa, hamda B plus C katta A dan bo'lsa. Keling, shu narsani sizga yaqinroq tushunarli bo'lishi uchun ozroq vaqtimiz ketsa ham mayli Wordda sizga yozib ko'rsatay. Demak, A B C tomonlarimiz bo'lsa, mana shular uchun mana shu qoidalar o'rinli bo'lishi kerak. Ya'ni A plus B katta C dan bo'lishi kerak va A plus C katta B dan bo'lishi kerak va B plus C katta A dan bo'lishi kerak. Mana ana shu uchala shartni bir vaqtning o'zida bitta shart sifatida biz kiritishimiz kerak. Shular hammasi bir vaqtning o'zida bajarilsa, o'shanda demak shunday uchburchak yasash mumkin ekan degan xulosani chiqaramiz. Aks holda uchburchak yasash mumkin emas ekan degan xabarni, ma'lumotni chiqaramiz. Demak, tarmoqlanish bo'ladi bu yerda. Shuning uchun if then else, ya'ni 3 xil variantli tarmoqlanishni chiqaramiz. Agar mana bu yerda biz yuqorida hozir Wordda yozgan shartimizni joylashtira olsak, agar shu shart to'g'ri bo'lsa, say, ya'ni gapir, uchburchak yasash mumkin. Agar shu shart mana bu yerda biz joylashtiradigan shart to'g'ri bo'lsa, shunday xabar chiqadi. Duplikat qilamiz, ikkinchisiga qo'yamiz. Faqat bunda uchburchak yasash mumkin emas degan xabar chiqaramiz 2 sekund. Balki ko'proq turishini xohlasak, mana bu yerdan 4 sekund qilishimiz mumkin. Endi asosiysi bizga yuqorida ko'rib chiqqan shartimizni, uzun shartimizni, ya'ni 3 ta shartdan iborat end bilan bog'langan shartni mana shu joyda joylashtirishimiz kerak. Buning uchun, biz o'sha shartlarga o'tamiz. Va bu yerdan end yordamida bog'langan shartni topamiz. Mana bu yerda end yordamida bog'langan shart bor. Shu shartni chap tugmani bosib turib, keltirib bu yerga joylashtiramiz. Bu yerga bitta shartni joylashtiramiz va undan keyin yana bitta endni keltirib, bunisiga ham qo'yamiz. Natijada mana biz oldin ko'rib chiqqanimiz kabi 3 ta shartni yozish mumkin bo'lgan konstruksiya hosil bo'ldi. Endi bularning har birida nimadir katta boshqasidan degan shartni yozmoqchimiz. Demak, mana bu konstrukt blokimizni keltirib joylashtiramiz. Mana e'tibor qiling, hozir joylashtirsak to'g'ri bo'ladi, chunki o'sha kichik joyda oq xoshiya bo'lib turibdi. Bu yerda esa hozir joylashtirsak, oldin qo'ygan blokimizni o'rnida joylashib qoladi. Bu noto'g'ri. Shuning uchun e'tibor qilishimiz kerak, qayerda oq xoshiya bo'lyapti. Mana shu kerakli joyda oq xoshiya hosil bo'lgandan keyingina qo'yib yuboramiz. Endi bu tomonda A plus B ni yozishimiz kerak, bu tomonda esa C ni yozishimiz kerak. Keling, oldin barchasiga shuni joylashtirib chiqaylik. Mana bunisiga ham qo'ydik, bunisiga ham shuni joylashtirdik. Endi A plus B ni bu yerda o'zida joylashtirishimiz uchun mana bu blokdan foydalanamiz. Ya'ni yig'indi blokidan. Shu blokni keltirib bu yerga joylashtirdik 3 marta. Yoki buni mana bunday duplikat qilib olib joylashtirishimiz ham mumkin. Ana endi faqatgina bizga mana shu bo'sh joylarda o'zgaruvchilarni qo'yib chiqish qoldi. Variables ga o'tamiz. A. Bunda ham e'tibor qilish kerak, oq xoshiya qayerda ekanligiga. Mana bu holat to'g'ri holat.
bu holatda o'zini joylashtirsak noto'g'ri bo'ladi, ya'ni yig'indini o'rniga ani o'zi joylashib qoladi. Mana bu yerda esa umuman noto'g'ri boshqa joyga o'tib ketdik. Demak, yig'indida birinchi qo'shiluvchiga a, ikkinchi qo'shiluvchiga b va oxirida bu yerda esa c'ni qo'ydik. Ya'ni a plus b katta c'dan birinchi shartimiz, ikkinchi shartimiz a plus c katta b'dan va uchinchi shartimiz b plus c katta a'dan. B plus c katta a'dan. Endi mana bu konstruksiyamiz sig'may qoldi. Biz esizda bo'lsa, birinchi darsimizda oynani, ya'ni shu Scratch desktop dasturi oynasini boshqarish vaqtida mana bu imkoniyat haqida aytgan edik. Mana e'tibor qiling, hozir bu holatda turibdi. Mana bunisini tanlasak, mana bu kichraydi va bizga ko'proq joy qoldi. Demak, b plus c katta a dan degan xabarni yozishimiz kerak. Mana joylashtirib bo'ldik. Endi normal holatga qaytamiz. Keling, boshidan boshlaymiz. Birinchi tomonimiz 12 bo'lsin. 12 yozdik va mana buni tanladik. Mana bu yerda a 12 bo'ldi. Ikkinchisi 23 bo'lsin. Mana b 23 bo'ldi. Uchinchisiga 11 beramiz. Oldindan o'zimiz hisoblab ko'raylik. 11 va 12 ni yig'indisi 23 bo'ladi. Ya'ni a va c ni yig'indisi b dan katta emas, teng bo'lib qolyapti. Qani natija nima chiqar ekan? Uchburchak yasash mumkin emas degan javob chiqdi. Endi qaytadan yana ishga tushiramizda, uchburchak yasash mumkin bo'lgan, buni eng oson yo'li 3 ta bir xil qiymat kiritish. Barchasiga 3 kiritdik. Uchburchak yasash mumkin. 3 ni 3 ga qo'shganda 3 dan katta har doim. Shuning uchun demak, uchburchak yasash mumkin ekan. Mana biz tarmoqlanuvchi oddiy elementar dastur tuzdik va bu dasturimiz nafaqat tarmoqlanish konstruksiyasini tushuntirish uchun ishlatishimiz mumkin, balki bundan tashqari aniq bir konkret vazifa bajaradi. Ya'ni biz kiritgan sonlardan uchburchak yasash mumkinmi yoki mumkin emasmi degan savolga javob olishimiz mumkin. Shuning bilan ushbu darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.